دیگرو، کاریشون ما دیگرو، دستگیری کنن فقط کانالی زمان پرو. السلام علیکم عزیز دوست و برادرمزم، نچینچی اوینینگ می؟ 16-чи ойин. О, кори, жет кимсан? Сат беремин ах. А, сат берсам. Короче, келишим. Ақиқлаб ҳам ишенчли. Қандай санат аво? А, узур. 2011-чи йил. Доллар арзан бўлган, билсам. Ҳаммасини доллар қўйдингми? Қанча? 72-га чиқмади. Йўқ-а? 222 та билетини саган. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan qadrbaland obunachilarim. Barchalaringizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Ushbu ukamizni sizlarga tavsiya etganim albatta o'zimizning kamerachimiz Allayordin ukasi bo'ladi. Shu tavsiya qilib ham ishonchli. Salgina shohroq ishonchli. Ko'rib turganlaringizda ushbu avtomobilman, ushbu avtomobilni sizlar uchun 500 rubldan qo'ygan jigarlar sana qilib beradi qopdi. Yaxshi niyat agar o'yinga qatnashmoqchi bo'lsangizlar birodarlar hozirning o'zida 500 rublda taylan o'yinga qatnashingizlar javon emas. Pulni berasam o'zi? Sotib beraman axir. Ha, sotib berasanmi? Qarochi kelishamiz. Tushundingizmi? Kelishamiz. Tasavvurlashtir. Mana odam inshaalloh kelishamiz inshaalloh. Xalasangiz puli men garanti. Mana shu pulni bermasa mana arzonroq turaman. Ha, arzon. Men garanti pulni bermasa men beraman. Mana 300lar 400 500 500 turadi. Yo'q, 700 dan naroq. Ha, 700. Qimmat. 700 dan naroq. U yanasi o'p degan hali uni. Salarsiz emasmi buni? Ha, qanday san'at avo? Ha, uzr. 2011-chi yil. Ha, buning ham bu ham bul garantiya. Biroq ham men ham chisi yarmiga garantiya beraman pulni berishga. Albatta, jilena bo'lsa bemalol ekrandagi nomerga 500 rubl taylangizlar, albatta 3000 emas. 500 rubl taylang o'yinga qatnashingizlar, albatta 500 rubl. Evaziga aytib qo'ymaydim, 700 minglik avtomobil, albatta mana 300 minglik avtomobil o'yinga qatnashingizlar, inshaalloh 500 rubldan nechta biletim bor o'sha? 2998 ta. 2998. 400. 490. Az yaxshilab aytaman. Ha, aytasiz. Assalomu alaykum. Ko'p gapirma, qimmat bo'ladi. Assalomu alaykum. 2499 ta Kalisva bilet. Ikkita avtomobil 2011 yil shunday san'atda Chevrolet 2008 yil Lanos. Yana 1000 dollarlik qolgani 134 ta prizlar 4000 dollar bo'lib qolganmiz. 134 ta prizning egasi bo'lish uchun 500 rubl taylab hozirning o'zida o'yinga qatnashing. 222 ta biletini sog'an. Hozir tugasa 200 qancha? 222 ta. 500 dan qancha bo'ladi? 1000. 110 ming bo'ladi, 111 ming bo'ladi. Ha. 111 ming pul kelsa, inshaalloh biletlar ro'yxatini chiqarib o'yinni bugun kelsa kechqurun bo'ladimi? Bugun kelsa oqshom bo'ladi. Oqshom bo'ladi? Bo'ladi. Ha. Hammalaringizga mayda prizlaring nima bo'lasiz? Mayda priz 100 dollarlik, 5 minglik, 3 minglik, bundan boshqa yana 1000 dollar ham bor. O'kari. 1000 dollar bor, inshaalloh hammangizga omad tilayman. Gazini berib bitta-bitta billa topib ketdingiz. Dollar arzon bo'lgan bilasizmi? Hammasini dollar qo'ydingmi? Qancha? 72-ga chiqmadi. Yo'q. Hammalaringizga omad tilayman, xudojonim. Biringiz ekki bo'lsin, ekingiz 1000 bo'lsin. Xudojon namozaynani qo'llab-quvvatlashda to'xtamangizlar. Men ham shobaxonada qo'llab-quvvatlab turingizlar. Albatta o'tib turib podchisa sab qo'ysangizlar, zamon pro yana Xurshid vlog kanaliga juda ham zo'r bo'lardi. Bitta like bossangiz ham roziman aynan. Bassa ham roziman. Hamisha duodam. Qaysi kanalda bular? Zamon pro kanalda, Xurshid vlog kanalda apasenega qo'yib qo'yasizmi? Qisqa buzoq olasan, chatam nima? Ha? Apasenega qo'yib qo'yadi, apasenegasini kirib turib, o'tib turib bir salom alayk qilib qo'ysangizlar namozaynan nomida men boshim aslanga yetib qolardi. Hammalaringizga omad tilayman jigarlar, gazini bossangizlar faqat 200 qanchaqa? 222 tani. Qancha pul kelish kerak? 111 ming. 111 ming. Hozir taylang aynan o'yinni boshlasin ushbu birodarimiz ham nechinchi o'yining bu? 16-chi o'yin. O'kari, jet kimsan? Yaxshi niyatda ushbu ukamizning kanaliga o'tasizlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, albatta 500 rublga ikkita avtomobil ajoyibat, albatta shunday minasiz kayf qilasiz, xohlasangiz pulni olasizlar. Men ham nog'a men garantiya beraman, o'zim pulni beraman. Kembem buni nima qilaman? Ha, короче, ishonchlar uchun aytayapman, albatta. Bemalol o'yinga qatnashingizlar. Yaxshi niyatda omadlar tilayman. Video obzorni kuzatingizlar. Albatta, montajni prosta kuzating. Tuzuq qilasanmi? O'zingkini tuzuq qilsang kerak. Ha, salomat bo'linglar. Mayli, ukam, 110 ming kelsin hammadan. Albatta, mashina obzorni ko'rib chiqamiz, ketdik. Tojik uzbek laqay jigaro hammasaday yakun priz yovon brat turkmaniston
تاجیک اوزبک بپش ماشین چاوو کتش سلام کالخوز آباد سلو ملین آباد خطلان جونم زورای جنگی با تو کورای زمان پر رو با تو کوکارا کوکوکوکو مرسدس و اوپل سگره تو بپل اپتیما و بمو تایوتا ای سرور ایمان بیلت خریده گشتای کوچا چریده مینی فینال هر روز از سوما بیگی با کودا صبر بیکن همیشه کورا همش ست میشه پتیس که کن لایک همون چیگه روی شک زمان دستگیری ما باشنگر بیشی شمو همه سر بازی ما حقیقت های پولو مولاش نصیبت سلامت باشی برد اومد همیشه یارد جیگرو کاری شمو دیگرو دستگیری کنین فقط کانالی زمان پرو رو جیگرو کاری شمو دیگرو دستگیری کنین فقط کانالی زمان پرو رو